Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Bugun 11 dekabr 2020 yil juma. O'tgan darsni Qust al-Hindi bilan yakunlagandik. Ajoyib mahsulot ekanligini ko'p o'ziga xos tomonlarini mana suhbatini olib bordik. Bugun davom etamiz. Qasad arab tilida trostnik rus tilida aytiladi. Ya'ni qamish. Bu qamish bu qasadni ham jabali va barri turlari bo'ladi. Shu yerda aytib o'tish kerak, tog' va yovoyi turi. Umuman muallif keltiradiki, ushbu o'simlik qamishlarga kiradi. Odatda shakar qamish nazarda tutiladi. U issiq va ho'l mizojli yo'talda yordam beradi dedi. U organizmdagi, tanadagi ortiqcha ho'llikni haydaydi, tozalaydi. Demek o'zi tabiati ho'l bo'lishiga qaramasdan ortiqcha ho'llikni ketkizadi deyilgan. Shuningdek qovuqni, ya'ni siydik qopini ham tozalaydi. Ko'plab holatlarda qo'llaniladi. Imom Shofiiy aytadilar, 3ta narsa borki, ular dori vositalarining ham dorisidir. Ya'ni eng kuchli dori vositalardir. Bu uzum tug'ruqdan keyin, tuqqandan keyin 3 oy o'tgandagi tuyaning suti hamda shakar qamish. Demak, uzum haqida o'tgan darsda aytuvdik. Mana tuya suti haqida aytilyapti. Ayniqsa tug'ruqdan 3 oy o'tgandan keyingi tuyaning suti va shakar qamish. Agar mana shu oxirgisi shakar qamish haqida suhbat ketmoqda, sizning yurtingizda agar o'smasa, bu joyni tark eting degan ekanlar. Ajoyib. Shunchalik muhim ekanki, yurtingizda shakar qamish bo'lmasa, bu yerda bu joyda istiqomat qilishning foydasi yo'q demoqdalar. Shunchalik foydali narsa ekan. Aytishadiki, dedi muallif, kim taomdan so'ng birozgina shakar qabul qilsa, u butun kun davomida o'zini baxtli his qiladi. Xushchaqchaq bo'ladi, ya'ni. Bu ham ajoyib, ko'pincha biz o'zimiz tabiblar ham taomdan keyin shirinlik yemang der edik. Mana bu yerda aytilyaptiki, o'sha shakar qamish qandaydir insonni o'sha taomdan keyin birozgina kayfiyatini oshirib, xushchaqchaq qilib yaxshi qiladi dedi. Bu ham bir tavsiya muallifdan kelmoqda. Albatta hozirgi zamonaviy tort, turli xil desertlarni nazarda tutmagan bo'lsalar kerak, undagi zarar miqdori yuqori. Bu yerda aynan tabiiy shakar qamish haqida so'z ketmoqda va uning ham me'yori bor. Shom diyorlarda o'saydigan qamishning bir turi bor deydi. U quruq va keng ishlatilmaydi. Keng tarqalmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tishni tozalash uchun undan foydalanishdan qaytarganlar. Xuddi shu narsani Umar radhiyallohu anhu ham qilganlar. Mashhur hadisga binoan qamishni tishni tozalash uchun tishni tozalash cho'tkasi sifatida qo'llash tishlarni kariyesga olib keladi. Ya'ni ularni qurtlashiga sabab bo'ladi deb shakar qamish haqida mavzuni yakunlaganlar. Imom Suyuti bu yerda mana kelyaptiki, uni o'sha qamishni navdasini tishni tozalash mumkin bo'lardi, ammo undan qaytarganlar. Chunki u shirinliklar tishni yemirilishiga sabab bo'ladi.
Vetka terapiya deb biz misvak haqida gapirganimizda turli daraxtlarning novdalarini ishlatsa bo'ladi. Bular ichida eng yaxshisi aroq haqida gapirgandik. Kimlardir mana bu shakarqamishni ham ishlatgan bo'lsalar, o'shalarga Rasululloh alayhisalom ishlatmaslikni aytmoqdalar. Mana shakarqamish haqida ajoyib ma'lumotlar. Endi biz oldin ham shakar haqida gapirgandik. Uning tez parchalanishi, oshqozondan tez singishi va quvvat berishi miyaga, barcha a'zolarga, jigarga. Lekin shu bilan birga qand kasalligiga olib keladigan darajada ko'p iste'mol qilish yaramaydi. Oshqozon ichakka taom bilan aralashtirib ushbu shirinliklarni yeyish ham tavsiya qilinmaydi. Izoh sifatida shuni ham aytib o'tdik. Mana keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu qutun deb keltirilgan, arabiyda aslida qatnun bo'lish kerak. Bu paxta, xlopok rus tilida. Paxta issiq va o'zida yetarli miqdorda samara beradigan darajada issiqlikka ega. Issiqlik ta'minlashda samarali, yetarlicha samarali vosita. Undan tayyorlangan, paxtadan tayyorlangan kiyimlar zig'ir, kanob kabi mahsulotlardan tayyorlanganiga qaraganda ancha iliqroq. Undan tayyorlangan musallas kabi turli, demak, maysimon eritmalar paxtadan tayyorlanganlari jarohat sohasidagi o'lik to'qimani eritib yuborishga xususiyatiga ega deyilgan. Shu paxta haqida shu ma'lumotlar kelibdi. Endi paxtani chigiti olinadi bilamiz, undan yog' olinadi. Bu yog' ham juda foydali, yaxshi yog'lardan. Shuning uchun azaldan bizda paxta yog'i keng qo'llangan, faqat uni yaxshilab tozalanish kerak. Aks holda yaxshi tozalanmagan paxta yog'lari jigarga ham zarar beradi. Hozirgi vaqtda pista, semichka, kungaboqar yog'lari keng tarqalib ketdi. Oldinlari ko'proq shu paxta yog'idan foydalanardik. Surishga ham, shamollashlarda ham ushbu paxta yog'i yaxshi. Paxta tabiiy bo'lgani uchun uni issiqlik saqlash xususiyati yaxshi, kiyimlar ham tabiiy bo'ladi, terlatmaydi. Endi hozirda turli paxtaga aralash holatda kimyoviy va tabiiy bo'lgan boshqa tolalar qo'shilmoqda, uni cho'ziluvchanligi va boshqa xususiyatini yaxshilash uchun. Darhaqiqat, o'sha aralashmalar shunchaki paxtani o'zidan ko'ra afzal bo'lib qoldi hozirda. Endi shu fikrlarimni ham bildirdim. Davom etamiz. Keyingi mahsulot bu qambit yoki arabiyda qarnabit deyiladi. Tsvetnaya kapusta rus tilida. Bizda o'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsa rangli karam bo'lardi, lekin bu gulkaram. Gulkaram tabiati sovuq, issiq va jipsroq. U qiyin hazm bo'ladi. Uni taomga qo'shib iste'mol qilish ko'zni xiralashiga olib keladi deyilgan. Bizda hozir mana gulkaramlar oxirgi yillarda bilaman yoshligimda kam uchrardi, hozirda ko'paygan. Uni ayniqsa turlari ham har xil. Mana bilamiz, 1 yillik, 2 yillik karamlar bor. Bularning ichida eng foydalisi endi gulkaram ham yaxshi, undan da yaxshi brokkoli haqida so'z oldini ham postlar qo'ygandik. Brokkolini foydali xususiyatlari juda beqiyos deb. Gulkaram ham unga yaqin. Unga o'sha vitamin, mikroelementlar jihatdan, hazm bo'lish jihatdan, hattoki eng kichkina o'sha chaqaloqlarga ham beramiz. Oqsilga boy, kletchatka va turli foydali xususiyatlari bor gulkaramni. Bilishimiz kerak, u sovuq mizojli. Hozirda zamonaviy tibbiyotda gulkaramni xususiyatlari ta'kidlangan, ayniqsa saratonga, ya'ni onko o'sma hujayralarga qarshi xususiyatlari, o'sha hujayralarni stimullashtirib, undagi yetishmovchiliklarga qarshi kurashga majburlaydi organizmni. Gulkaram o'sha vitaminlarga boy, o'sha saratonga qarshi kurashuvchan bir elementlarga ega. Uni mana shu jihatidan juda foydali. Ayniqsa brokkolini ham
dünyada bir sağlık üçün faydalı taomlardan reytingida yukarı o'rinlarda turadi. Fermentlar o'sha tanadagi zaharli birikmalarni zararsizlantirish jarayoniga yordam beradi. Vitamin B guruhiga, K, D vitaminlarga juda boy. Xullas, bu haqda Xudo xohlasa yana maqolalar qo'yishga harakat qilamiz. Muhimi mana uning xususiyatlarini va zararli bo'lishi mumkinligini bildik. Hazmi biroz qiyin deyilgan. Nazarda bir qaraganda yengil hazm bo'ladiganday, demak uzoq uni qaynatish kerak bo'ladi. Keyingi mahsulot bu kaf harfiga o'tdik. Kaf harfida Alloh taoloning kafur haqidagi oyati keltirilyapti. Birinchi maqsad bu kafur yoki kofur deyiladi. Kamfara deb rus tilida aytiladi. O'zbek tilida o'sha kofur ligicha qolgan. Bu yerda Alloh taoloning Inson surasi 76 suradagi 5 oyati keltirilgan. Unda albatta yaxshilar kafur aralashtirilgan qadahdan icharlar deydi. Arabiyada ham shunday kelgan. Estaizu billah. Innal abrora yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mana shu yerdagi mizajuha yana o'sha mizoj degan so'z kelmoqda. Salsabila degan salsabil jannatdagi buloqdan o'sha zanjabil aralashtirilgan suyuqliklar ichishi haqida oldin ham aytuvdik. Mana bu yerda esa o'sha kafur deb nomlangan kafuro mana shu nomlangan ichimlik bu ichimlikdan foydalanish haqida kelmoqda ma'lumot. Yerda odatda kamfora daraxtini nazarda tutiladi. Kamfora daraxtidan olingan kristal holidagi modda odatda ichimlikni xushbo'y va xushta'm qiluvchi hisoblanadi. Arablar undan o'sha aralashgan sharobni eng yaxshi sharob hisoblashadi. Bu yerda Alloh taolo jannatdagi buloqning nomini shunday kafuro deb keltirgan. Albatta yaxshilar kafur aralashtirilgan qadahdan icharlar. Abrorlar deyilyapti. Bu yerda ham jannat egalarining darajalari bor. Muttaqin daraja, yuqori darajalar. Bu yerda abrorlar mana shunday shu ichimlikni xushbo'y, xushta'm ichimlikni istashsa, ularga xohlagan tomondan keltiriladi. Abrorlarga. Yana shunday darajalar borki, mana aytiladiki, ular shu xayolga keltirgan zahoti ularga xizmatchilar emas, o'sha buloqni o'zi to'g'ridan to'g'ri unga istagan miqdorda keladi. O'sha paytda arablar juda kam miqdorda qo'shlardi, boylar iste'mol qila olardi, juda bir qimmatbaho narsa bo'lgan nazarimda va bu jannatda shuning uchun aynan iymon egalariga Alloh taolo va'da bergan. Kamfir bilamizki kimyoviy strukturada ham sun'iy ravishda olinadi. Endi bu yerda muallif faqat mana shu oyatni o'zini keltiribdilar. Boshqa ma'lumot bermaganlar. Kamfira haqida hozirda farm sanoatda ham L va D izomeri mavjud. Dextra yoki level, ya'ni chap shakli va to'g'ri shakli. Tabiiysi o'sha to'g'ri D shakli bo'ladi. Sun'iy ravishda yoki boshqa L izomeri ham mavjud, polisintetik deyiladi. Xullas, bu kamfira biroz demak qizdiruvchi, bir tarafdan teriga surilganda xuddi yalpiz kabi muzlatuvchi, qizdiruvchi deganda qaysi ma'noda? O'sha ichkaridan stimullovchi, nafas olishni yaxshilovchi. O'shaning uchun uni kamfirani 20% yog'li, 10%li, 2% spirtli, salitsil kislotali aralashmadagi salitsilligi mazi bor va eritmalari bor. Bular mana shu terini ishlov berish, turli artritlarda, qichishni pasaytirishda,
nefes yollarını yaxşılaştı, yürek müşeklerini, uruşunu yaxşılaştı, kullanıldı. Umman tibbiyotda kullanılış haqida aytdik ve o demek hatta ki parfümeriya ve pazandachilikda ham kullanıldı. O'sha o'ziga xos xushta'm ve xushbo'y bo'lgani uchun. Shu ma'lumotlar hozircha shular bilan kifoyalanib qolamiz. Kamfir haqida. Keyingi mahsulotimiz bu kahruba. Kahruba bu sariq ambra. Sariq ambra. Ambra haqida aytdik biz oldingi darslarda ham. Anbar degandik. Uni sere ambra, kulrang ambra haqida gapirgandik. U odatda mana oldingi darsda ham bir og'iz gapirgandik. Kashalot dengiz hayvonining qusqisi degan ma'noda aytuvdik. O'shanda o'sha mahsulot odatda kashalotlar bir tikansimon mahsulotlarni iste'mol qilganda, aytaylik, yoki qattiqroq jipsli bir aytaylik, 8 oyoqlar iste'mol qilib borganda, o'sha qattiq jismlarga nisbatan shira ajralib chiqaradi ularda, o'sha fermentativ shira bilan aralashib bir qattiqroq bir hosil bo'ladigan mahsulot paydo bo'ladiki, u keyin qusqi shaklida tashqariga chiqadi va dengiz qirg'oqlarida topilma sifatida keyin uni izlab terib chiqishadi. Boshida qo'lansa hidli bo'lsa, keyinchalik uni ishlab bergandan keyin yillar o'tib yoqimli hidga aylanadi. Juda qimmatbaho deb aytuvdik. Bu o'sha tabiiy bo'lgan kulrang ambraga nisbatan aytiladi. Bu yerda esa sariq ambra degan bu ambar nazarimda rus tilida yantar degan so'z ham bor. O'sha turli mahsulotlarning aralashmasi minerallar bo'ladi. Bu ham parfyumeriyada ishlatiladigan mahsulot. Shunga yaqin bo'lgan mahsulot deb o'ylab turibman. Sariq ambar o'sha yantarga yaqin narsa. U mizoji sovuq va quruq deyilgan. Yurakni mustahkamlaydi. Xuddi temirni magnit o'ziga tortgandek, u kichik zarrachalarni o'ziga tortadi deb muallif ikki jumlani keltirganlar. Uchta jumla bilan ushbu mahsulotni ta'riflaganlar. Mana shu ma'lumotlar bilan kifoyalanamiz. Agar ma'lumotlar yana qo'shimcha zamonaviy ma'lumotlarda ushbu ambar haqida ma'lumot chiqsa, albatta qo'shishga harakat qilamiz. Bildik ki uning tabiati sovuq va quruq, yurakni mustahkamlaydi, mayda zarrachalarni o'ziga tortib oladi. Keyingi mahsulot bu kabas plody dereva aloy. Arok haqida gapirgan edik. Rus tilida aloy deb aytishadi. Aslida bu o'sha misvok olinadigan arok daraxtini mevasi ekan. Ushbu arok mevasi kabas yetilib pishgan arok daraxtining bu daraxtdan butasimon daraxt o'shaning mevasiga aytiladi deyilgan. Muallif aytadiki, uni mizoji issiq va quruqdir. U oshqozonni mustahkamlaydi. Uni xuddi arok novdalarini ishlatgan kabidir. O'shanga teng demoqdalar. Jobir radhiyallohu anhu aytadilarki, bir kuni biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ushbu aloe mevasini tergan edik, arok daraxtining mevasini tergan edik va u zot aytdilarki, to'qroq rangdagisini teringlar dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Muslimda kelgan. Demakki, to'qroq rangdagisi biroz och rang emas, balki to'qroq rangdagisi yetilib yaxshi pishgan bo'lsa kerakki, o'shani aynan o'shanisini teringlar deganlar. Demek ki bu ham bir foydali xususiyatlarga ega bo'lgani uchun terilgan uning mevasi. Zamonaviy ma'lumotlarga qaraganda ushbu aloyni, ya'ni arok daraxtining mevasi ichni surgi xususiyatiga ega, shu jihatdan ko'p qo'llaniladi. U ichkariga kirganda o'zidan chiqadigan
antriglikozidlar maydalanıp safrona yürüyüşüge sebep buladı. O 10 saat içinde içini yaxşı suradı. Aynen doğru demek yoğun içekke tasir kıladı. Yoğun içekke tasir kıladı. Galen preparatları bu aşkozan içek bezlerini, şirasını küçeytiradı. Şu bilen birge safra hayda uçu, iştahını açı uçu, hazımını yaxşılı uçu, yallıqlanışka karşı, hatta ki küyüşke karşı xüsusiyetlerge ige. Bakteriostatik tasiri hisobiga türlü xil mikroblar, mikroorganizmlar, stafilokok, streptokok, difteriya, iç buruq, kabi parazit holatda bo'ladigan bakteriyalarni yo'q qilishda yordam berar ekan. Xususiyatiga ega ekan mana shunday. Ularni faoliyatini to'xtatish xususiyatiga ega bo'lgan ekan ushbu daraxtning sharbati. Tabobatda tibbiyotda surunkali gastritlar, oshqozonda shiraning kuchayib ketishi, ich qotishlar, ishtahani yaxshilash maqsadida qo'llaniladi. Insonni turli kasalliklarga, shamollashlarga chidamli bo'lishi uchun yiringli jarayonlarda, hattoki mana astemilit suyakning yiringli jarayonlarida, turli xil trofik yaralarda, turli xil absess yiringli jarayonlarda ham, hattoki mana tomoq og'rig'ida, milk og'riqlarida, og'iz chayishda qo'llaniladi. Teri silida undan kompress tayyorlanadi. Qichishma, turli nurli nurdan bo'lgan dermatitlarda, boshda, bosh sohasida bo'lsin, boshqa sohalarda ham, ginekologiyada, bachadon bo'yni eroziyasida amaliyotda qo'llanilar ekan. Ushbu qiyom ko'rinishida temir bilan birga surunkali o'tkir oshqozon-ichak kasalliklari, qon ketishdan keyingi kamqonliklarda, turli gipoxrom anemiya ko'rinishidagi kasalliklarda qo'llanilar ekan. Ko'z kasalliklarida blefarit, konyuktivit, keratit, iritlarda, oshqozon-ichak kasalliklari va boshqa kasalliklarda keng qo'llanilar ekan. Endi bu o'simlik o'sish yurti odatda Afrika, Janubiy Afrika hududlari. Shunga qaramasdan mana uni boshqa joylarga Arabiston hududlarida o'sadi. Ushbu daraxt arablarda bir sabr belgisi hisoblanadi. Shuning uchun sabur degan boshqa nomi ham bor. Sabr, sabur issiqda, quruqlikda sabr qiluvchi degan ma'no bo'lsa kerak. Uzoq hayot kechirish bir eliksiri, sharobi deb ham qaraladi. Mana uning novdasini biz misvoq shaklida ishlatilish haqida oldin ham so'z yuritgan edik. Shu ma'lumotlar kelgan ekan. Keyingi mahsulot bu kovul, kabr yoki kabar, rus tilida kapersi deydi, o'zbek tilida kavaram deydi, kovul deb arabiyda ham o'sha nom qolgan. It qovun degan nomlar ham bor ekan. Kovul, ya'ni kapersi rus tilida irituvchi vosita hisoblanadi va ko'plab xususiyatlarga ega. U taloq uchun juda yaxshi. Ibn Abbosdan navbatdagi hadis keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib bizga aytdilar. Olov kuldi va undan qo'ziqorinlar chiqdi degan ma'no. Trufeli deyilgan. Qaysi ma'noda kelgan ekan bu? Shu qo'ziqorinlar go'ya chiqdi. Olov kuldi, bu majoziy ma'noda bo'lsa kerak. Yer kuldi va undan mana shu kovullar paydo bo'ldi. Shunaqa bir majoziy ma'noda gap ekan, qanday paydo bo'lgani kovulni. Olov va yerning kulishidan bu ikki narsa paydo bo'ldi deyilmoqda. Yerni kulishidan kovullar paydo bo'ldi. Bunda ham bir hikmat bo'lsa kerak. Tabiblarimiz kovul haqida mana Ural O'zbek ham o'zlari
ma'lumot bizga berganlar ushbu kovul ya'ni kabar kibar haqida u tikanli kalyuchi deydi umri 100 yilga boruvchi bir bitta o'simlik guli oppoq juda ham oppoq juda chiroyli baxtiyor qiladigan darajada oppoq ekan o'sha xotirjamlik vazminlikni beradigan deydi go'yo undan tikonlari ham yashil kovul barglari bandlari avval ham yashil bo'ladi keyinroq pishgach qip-qizil rangli kichik qovuncha shaklli mevalar beradi uni tanovul qilinganda yo'q bolalardagi turfa gijjalarini oq dog'iga olib keluvchi me'dada joylashuvchi lyamliozlarni gijjalarni darhol qiron keltiruvchi hisoblanadi deydilar kovulni ildizi o'sha posti tish og'riqqa ham bosh og'riqqa ham davo deydilar tish og'riq davosida o'sha posti yolg'iz o'zi chaynalsa yo sirka bilan qo'shib qaynatib tish chayqalsa kifoya qiladi orqa miyaga o'sha cho'kkan hullikdan bo'lgan bosh og'riqlarni to'xtatishga juda foydali tubdan darhol o'sha yo'qotib yuboradi og'riqlarni deydi sabablariga juda foydali ekan mana bular ham o'sha taloq shishganda juda foydali bo'lgan hisoblanadi ushbu kovul ildizi achchiq posti murakkab tarkib dorilarga kiradi uni guli mevasi hammasi demak foydali bir xususiyatlarga ega ekan hozirda o'zimizda ham o'stirilayotgan ekan bu narsaga demak e'tiborli bo'lsak albatta bu juda ajoyib mahsulot ekanligini mana bilib oldik tabiatdagi mahsulotlardan unumli foydalansak inshaalloh ummatning salomatligi yana yaxshi bo'ladi shunchaki simptomatik davo emas balki sabablarga ta'sir qiluvchi davolarni qo'llasak juda yaxshi bo'ladi keyingi mahsulot kabid jigar pechin inshaalloh bu haqda yana keyingi darsga qoldiraylikmikan vaqtimiz ham yarim soatga yaqinlashib qolibdi keyingi darsda inshaalloh jigardan boshlaymiz alloh taolo xayrli qilsin xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan yutuqlar bo'lsa allohning inoyatidan keyingi darsda suhbatlashgunimizcha xayr deb qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh